Mana arzonchiroq Zeekr 9X Max so'rayotganlar uchun 5-10 ming yurgani bo'lsa ham arzonroq bo'lsin deyotgandinglar. Yurmagani kelib qoldi. Yurgani pulida qora 55 kilovatlik batareyka, notariusga tayyor, nomer taqilgan, двойной pnevmalarda, qoraga parlament salon, темный синий salon, o'sha eng ko'p so'ralayotgan salonlardan bittasi. Раздвижной poroglar, lidar, двойной pnevmalarda, передний balonlar, eshigida присоска, доводчиклari bor, Naim akustika, обдув, обогрев, massaj, холодильник, monitorlar bittalik bo'ladi, head-up display. Bu Max, bu Ultra bilan asosiy farqlari автодверь bo'lmaydi. 70 kilovatlik, ikkita monitor, orqa сиденье buriladi, burilmaydi, shu narsalarda farq. А так qolgan narsalari deyarli bir xil. Ot kuchi, motor, pator tortishi, mana bu monitorlar borib keladi bunda ham. Раздельный капитан сиденья, 7 kilovatlik зарядник largacha bor. Yangi mashina, akalar, без пробег emas, 200 ming, 250 kilometr yurgan. Notariusga tayyor. Narxiga kelayotgan bo'lsak, ровно 90 ming. Mana bosinglar, yurganini, bizda yuruvdinglar, yurganni pulida даже yangi mashina.